Malayziya Baş Ministri Mahathir Mohamad 5 kun davomlashadigan Xitoy ziyoratini boshladi. Beijing poytaxt aydirumiga tushgan Mahathirga Tashqi ishlar ministri Sayfiddin Abdullah, xalqaro savdo ministri Darrell Liking va korxonchilar hamroh bo'ldi. Baş ministerlik ishxonasi e'lon qilgan bayonotda aytilishicha, Malayziya rahbari bugun tunji bo'lib ikkinchi navbatlik bir balvoq bir yo'l munbiriga qatnashadi. Mahathir o'tgan yili bosh ministr bo'lgandan keyin Xitoy shirkatiga huddiga bergan Sharqi qirg'oq temir yo'li qurilishini to'xtatib qo'yishi va Sharqi Turkistonga kishilik huquq tajovuzchiligini tanqid qilishi ikki davlat munosabatida surkilish paydo qilgan edi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan ko'rish uchun poyezd bilan yo'lga chiqqan Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong Un Rossiyaning Vladivostok shahriga yetib keldi. O Rossiya 24 kanalining ziyoratini qabul qilganda, ziyaratining foydali va muvaffaqiyatli bo'lishini bildirib, Putin bilan bo'lgan uchrashishimizda Koreya yarim oroli masalasini va ikki davlat munosabatlarini muzokara qilamiz dedi. Shimoliy Koreya rahbarining Rossiyaga qilgan bu ziyorati tunji ziyorat bo'lib hisoblandi. O'zbekiston, Turkiya va Pokiston qurolli qismlari qatnashgan 2019 o'rtoqlik qalqini nomli harbiy manevr O'zbekistonda boshlandi. Jizzax viloyatining Forish rayonida 3 davlat armiyalari qatnashgan manevrning ichilish murosimi o'tkazildi. Murosimda qatnashuvchilarga turkcha va urducha xitob qilgan O'zbekiston muavin bosh shtab boshlig'i Shuhrat Ikromov turk askarlarini otiyurt deb ko'rdigan bu zaminda qarshi olganligidan mamnun bo'lganligini bildirdi. Ve ortak manevrning 3 davlat orasidagi kuchayayotgan harbiy hamkorlikning namoyandasi ekanligini aytdi. Yevropa Ittifoqi Misr prezidenti Abdulfattah el-Sisining 2030-yilgacha vazifada o'tirishga yo'l ochadigan asosiy qonun o'zgartirish haqida qonunning ustunligiga rioya qilishga chaqiriq qildi. Yevropa Ittifoqi komiteti tarafidan e'lon qilgan bayonotda Misrga qonunning ustunligi, adliyaning tarafsizligi, yig'ilish va ifoda erkinligi qatorliq jihatlardagi xalqaroliq va rayonlik ahdnomalarni xotirlayotimiz. Misrning bu ahdnomalarga rioya qilishini umid qilamiz deyildi. Amerika Turkiyaga F-35 turidan chiqarib etish bilan tahdid selayotgan bir paytda Rossiyaning mudofaa texnikasi eksporti sohasidagi korxonalardan muhim bir bayonot keldi. Rossiya taratqullariga so'z qilgan Rossiya mudofaa sanoati shirkatining boshlig'i Aleksandr Mikhayev, agar Turkiya taraf kengash uchun bizga murojaat qilsa, imkoniyatlarimiz doirasida Turkiyaga urush aeroplanlari ta'minlab berish haqida suhbat o'tkazishga tayyormiz dedi.